عليكم يوتيوب كانال عملاقلار اكو كلار اپا سينگلر امام سيزا ساق سلامات مسيزا سيزادا بريد توماس 2 ميتيا پادلي سي خوارنگزا لايتم استن چغارما ايزا كامنتران ايم استن چغارما ايزا مانا بكم بامزا قلا فيتش سيتا ايلما بسم الله الرحمن الرحيم بريد كي باشلا مايانيز 200 غرام كالباسا بريانم تي بادرين مايدالاب تايلا ولامز Bitta dona pomidor 300 gram sir 2ta tuxum 2ta tuxum Bismillahir Rahmanir Rahim birinchi boshlab mayonezni tekislab olamiz. Al mayonezni ham mana tekislab oldik. Mayonezni tekislab olamiz. Bismillahir Rahmanir Rahim endi navbat kolbasaga. Jigarlarim kolbasani ham tekislab olib terib oldim. Mana endi navbat Bismillahir Rahmanir Rahim endi navbat mayonezga. Mana jigarlarim mayonezni ham tekislab oldim. Kolbasani ustida endi navbat badringga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jigarlar mana badrimni ham tekislab oldim. Bismillahir Rahmanir Rahim endi navbat mayonezga. Jigarlar mana mayonezni ham tekislab oldik. Bismillahir Rahmanir Rahim endi navbat sirga. Sırda öyle kovalamaz, tek sıra olamaz. Çılaylı yine bamazay yine pizzayı boladı. Ben sırdayım terim aldım. Yeni nabat mayonez geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Mana jigarlarim mayonezni ham tekislab oldim. Endi navbat pomidorga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mana jigarlarim pomidorni ham terib oldim. Endi navbat mayonezga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jigarlarim mana mayonezni ham tekislab oldim. Endi navbat tuxumga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mana jigarlarim tuxumni ham terib oldik. Endi sizlardan iltimos bir harakat qilingizlar, bir 2000 ta podlisa qo'yaringizlar. Laytem esdan chiqarmangizlar. Kommentariya nemesdan chiqarmangizlar. Hech qancha megabayt yemaydi. Menda invalidga yordam qilingizlar. Bir harakat qilingizlar, bir 2000 ta podlisa qo'yaringizlar. Mana pitseni ham tayyorlab bo'ldim. Endi navbat duxovkaga qo'yamiz. Duxovkada yarim soatda tayyor bo'ladi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Endi duxovkaga oparamiz. Jigarlarim yana tayyor bo'ldi. Keyingizdan hammalaringizga yoqimli ishtaha. Mana bismillahir Rahmanir Rahim.